Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan New York cheesecake'ni birgalikda tayyorlaymiz. Birinchi pechenyelarni chopperda yaxshilab maydalab olib, ustiga yumshatilgan kallix saryog'ini hamda ozgina yong'oq qo'shib, yaxshilab qo'limiz bilan bir xil bo'lgunicha uqalaymiz. Qolipimizga solib, chetlariga chiqarib, tekislab olamiz. Холодильник ka jo'natamiz. Endi eng asosiy qismi, kremini tayyorlaymiz. Birinchi bo'lib kallix krem chizidan idishimizga solib olib, ustiga qand upasi solamiz hamda bir xil bo'lgunicha lopatka yordamida aralashtiramiz. Smetana, tuxum solib, венчик da aralashtiramiz. Umuman mikser kerak emas. Yarimta limon suvini ham siqib sovorishimiz kerak. Eng oxirida kraxmal hamda qaymoqni solib, yaxshilab bir xil bo'lgunicha aralashtiramiz hamda qolipimizga joylab, tekislab olamiz. Духовка mizga listi tagiga suv quyib pishirib olamiz. Judayam mazali, yumshoqqina, og'zinglarda erib ketadigan cheesecake tayyor. Yoqimli ishtaha.